Assalomu alaykum, qadrli talaba yoshlar. Bugun sizlar bilan yakkaxon qo'shiqchilik fanidan masofaviy onlayn darsimizni birgalikda boshlaymiz. Bugun sizlar bilan o'rganadigan asarimiz Sobir Abdulla so'ziga Jo'raxon Sultonov kuy bastalagan Naylayin qo'shig'ini birgalikda o'rganamiz. Marhamat. Tanalar
Hurmatli talaba yoshlar, ushbu qo'shig'imizni o'z uylaringizda mustaqil ravishda tayyorlaysizlar degan umiddaman. Sizlarga tan sifatli xotirjamlik tilagan holatda keyingi darslarimizni ko'rishguncha deb qolaman. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.